Taksida ketyapsanmi? Ha? Sanga emas, taksida salqinda ketasan. Sizchi, Bobur aka? Manmi? Man avtobusda ketarman, terlab pishib. O, shoshmay turing. Mana 100 000. Siz ham taksiga keting, Bobur aka. Maryam, Maryam, sog'inaman man sani haliyam. Toqqa boraylik, toqqa. E, Bobur aka, man siz yo'l kirasiga pul bersam, siz shashlik yeb o'tiribsizmi? To'g'risi, san bergan pulga taksida ketmoqchi edim, lekin qornim och ekan, shunga shashlik yedim. Uni ustiga bolalarda ham puli yo'q ekan. Ha, yo'q, e. Mani счёт to'laysiz. Maryam, Maryam, sog'inaman man sani haliyam. Mani bilan paketga solib beravering. Sifat shirinliklardan oldingmi? Uyimizga mehmon kelyotdi-da. Sanga emas, sifat shirinliklardan yeysan. Man esa uyda qotgan non yeb o'tiraman. Yo'q, e, rostdan. Xo'sh, shoshmay turing. Mana pul, uyingizga bozor qilasiz, Bobur aka. Maryam, Maryam, sog'inaman man sani haliyam. Bomba qayerda? Bombani ol. Oh. E, man sizga kontur o'ynang deb pul beruvdimmi? Bozorlik qilishingiz kerak edi-ku. Bilasanmi, san bergan pulni ikki barobar ko'paytirish uchun kontra o'ynayotgandim. E, rostdan. Bo'lsa bombadan ehtiyot bo'ling. Ey, 5000 puling yo'qmi, suv olay? Hozir. Maryam, Maryam, sog'inaman man sani haliyam. Yo'q ekanda, Bobur aka. 5000 ham yo'qmi? Pulmi solib yursang bo'lmaydimi cho'ntagingga? Bor, yo'qol puling bo'lmasa nima qilaman man sani? Puling bo'lganda kel.